Normal toqa chidolmayman. Normal toqa chidolmayman. O'g'lingiz birinchi o'rinda sog'lig'i haqida aytmoqchiman. Men oshnasi bo'lib turib, ketini ochaman hozir qarab turibmi? Birinchi o'rinda ichyapti. Ikkinchi o'rinda chekyapti. Voy tavba qildim. Uchinchi o'rinda nos tortib trivandom qilyapti. Voy o'g'ling man. Qanisi shunaqa ishlar qilyapsanmi? Yo'q ketolma. To'xta. Dada, men ichkariga kirib turay. Shoshma o'g'ayning kelyapti. Assalomu alaykum toqa. Assalomu alaykum toqa, bitta gapni aytaman deyapman. Tilim sepidan chiqib ketay deyapti. Ayt o'g'lim, yangi yil kuni o'g'lingiz fonus uchirgan, birovni tomiga tushib yonib ketgan. Hozir kabeshda yig'lab o'tib ketdi bechara. Voy o'g'ling man. O'g'lingiz telefonni olib bersiz, men o'g'lingizni qanaqa behayolligini isbotlab bermasam. Telefonni olib kel. Telefon mani telefon. Google tarixiga kiramiz, mo'ni qarang. Mo'ni qarang. Adib Brothers'ning qisqa hikoyalarini ko'ramiz. Nima edi bu? Voy o'g'ling, nima sen qo'yog'ini kaltayishi sababi bor. Sen do'stlarga sotqinlik qilgansan. Sen menga Instagramda video tashlading. Oshna mana uni ko'rgan, vahshiy kulgili ekan dedim. To'poy, men senga 5 minut avval o'sha videoni tashlagan edim-ku. Sen ko'rmagansan. Endi men seni ambulatoriyaga admin qilaman. To'qa chekyapti, mo'l qarang, chekyapti. Ha, Komil. Yes. Voy, dadasi kech bo'lganda qayerga ketyapsiz? Erini ammasinikiga ketyapman. Komil yerini haydab bering. Qishda balo bormi yer haydab? Qor yog'maganiga Komil karam ekaman deyapti. Haydab ber yerimni deyapti. Juppa-jup qilib bor, o'tir ko'zing bilan o'yla. Poponam hozir kelaman. To'cha sharmanda qilma. Yer haydasang, kuz hayda. Kuz haydamasang 31-dekabr kuni hayda. Yur. Qo'yog'im chiqib qoladi. Jon opa, mendan nima xohlaysiz? Atalam chiqib qoldi, meni qo'rqitmang. Ya qanaqa opa, xotiningizman, sizga ovqat olib keldi. Ko'zing go'lamay o'lgan, basharangga nima surib olding? Ertaga dugonalarim bilan o'tirishimiz bor, shunga chorli maska qilib oldim. Bo'pti, ovqat olib kelishga olib kelsa, endi bitta ishdan ham olib kel. Bu ho'jay muzlayapti. Voy. Ma'rayim tishlimi nima bo'ldi? Xotinim Tayson so'radi. Taysonni fanat shekilli deb olib keldim. Xotin Tayson emas, Dyson so'ragan ekan. O'la, 56lar hech qachon xotinidan qo'rqmaydi. Ketsin nardaga. Narda kerak. Mana 2, mana 4. Ona inim kirib oplading senchi? Oz bolalar yangi so'z o'rganadi. Somsaxonaga sous qilaman. Big'illardaman. O'zing yaxshimisan? Og'zing sasiyapti. Meni og'zim hech qachon sasimaydi. Mana jag'iga nima qilgan? Ertalabdan limonli xurmo yegan ekan. Mana buni ochib ber. 56 zo'rda, bitta chiqqan. Sen biznes boshlading, nima bo'ldi? Buxgalter top, banka bor, u bilan shartnoma qil, xullas yugur ko'p ekan. 56-yilda qolib ketishdingmi? Sal zamonaviy bo'lishgan. Paynet ilovasida xolis degan funksiya bor. 10 daqiqada Face ID orqali biznes yatib otsang bo'ladi. Indirjit o'zing qara. Tinmay big'illataman bularni. Ro'yxatdan o'tish onlayn. Ro'yxatdan o'tganingdan keyin biznes hamon ochiladi. To'lovlar 0% komissiya bilan qabul qilinadi. Undan tashqari har bir operatsiya uchun 0% cashback beradi. Soliqlar, hujjatlar barchasi avtomatlashtirilgan. Barchasini Paynet ilovasi o'zi yuritadi. 1-yanvardan yatib uchun soliqlar 1% bo'ladi. Xavotir olma, barcha ma'lumotlar va hujjatlar kabinetda saqlanadi. Voy, rosa uzoq reklama ekan, kirolmay yotibman. Ishlaringda bitta xotindan qo'rqmaydigan men ekanman. Yurish biznikida o'tiramiz. Aniqmi? Aniq. Ayasi, jonim, sharmanda qilmagin. Aldaysan-ki, Sardor. Xotiningdan qo'rqasan-ku. Kankillataman. Rostmi, hammasi tug'ma, kayfiyat qochiradi, orqangdagi grija. Mana 1 soat turasiz. Keyingisi kim ekan? Sizda nima kasallik? Tomog'im og'riyapti. Tomog'ingiz og'riyapti. Og'zingizni oching. Nima qildingiz? Qo'yog'i surtib qo'ydim. Ovozingiz ochilib ketadi. Endi muzikalar chiqarib yuborasiz. Qani, Jackson. Indirjit nima bo'lyapti? O'g'il ko'p sigara chekib qo'yapti. Ko'p chekyaptimi? Somsaxonaga sous qilaman hozir, yurma yoqqa.
Ko'ryapsizmi? O'pkasini qurum bosganda chekaverib. Hali pechkaning trubasini qoqsa chiqadi-yu. Yana chekasanmi? Yana cheksangiz skripkaga sim qilamanmi? Siz qayog'ingiz og'riyapti? Mayog'im og'riyapti. Qayog'ingiz? Mayog'im. Ha, mayog'ingiz qayog'ingiz? Ha, gemoroyman demaysiz. Hamma oldi ish shartimi? Ya hamma keldi, Hamma giyoh tayyorlab qo'yamiz, bemorlarni klizma qilamiz. Kim bu pushtipan teri? Shunda menga azob berayotgan. Haligi silab davolayotgan ekansiz. Ya men sizni qayeringizni silayman? Ha, ichkilikdan, sovuqdan, achchiqdan asrasangiz bu qo'zg'amaydi joniman. Ha, qo'zg'ayotibdi, kuchlisi ekan. Voy, taksida ham o'tira olmayapman. Ha, o'tiravering, tog'a. Men o'tkazganni qo'ymayapti-da, qiynab tashadi. Bitada yo'qotaman. Meni Ali Tabibinskiy deyshadi. Ishonmasangiz ishib keting, chuqurchaga tushib keting. Hozir dori nomini aytaman, tay bilan qirilib ketadi. Fulbodi 600. Вот это поворот! Voy, yo'qoldi. Voy masa. Voy. Bo'ldi, hijolat qilib o'tirib turavermang. Ustoz, oyog'ini osmonda osib qo'ygan bo'laysiz. Miyasi bilan yerga tushdi. Qo'yag'i surtib qo'ylar, yaxshi bo'lib ketadi. Hech jahonda ham ayol kishi hurrayotami? Men ham mazza qilib uxlayim keladi. Atalam chiqib qoldi, ishdan charchab kelaman. Qani, nima bo'ldi? Nima bo'pti? Eshitaman. Nimani eshitasan? Biz eshityapmiz, xo'pmi? Hali drenmi, perforatormi o'sha yig'ishtir, ertalab qilasan remontingni. Siz kechasi uxlamagansiz, ko'zingiz qizarib yotibdi. Meni uxlatib qo'yib, qatga borib keldingiz. Enayni ammasi uyiga borib keldi. Ha, ko'zingizlarni o'lmi? Kechasi bilan uyqu bermay chiqding, xurrak yotib, qilib. Birinchidan men hurri yotmayman. Ikkinchidan telefon bersangiz yotmayman. Ko'zingizlarni o'lgin, erkak kishi birinchi parosatni qaydan olgansan? Endi ishonchli smartfonlar arzon narxlarda. Akajon qarang, Samsung Galaxy S25 telefoni 8 ga 256, eski narxi 16 million 116 ming, yangi narxi 11 million 926 ming. Muxdalli! Uxlama hozir hammani qo'qitib yuborasan xurrayim bilan. Honor Tourist telefoni 8 ga 256, eski narxi 5 million 170 ming 900 so'm edi, yangi narxi 4 million 343 ming 600 so'm. Samsung Galaxy A13 telefoni 6 ga 128, eski narxi 2 million 373 ming, yangi narxi 1 million 989 ming. Yo-mayo! O'zini oylig'idan to'laydi. Xiaomi Redmi 15S telefoni 8 ga 256, eski narxi 1 million 947 ming 700 va hozirgi narxi 1 million 636 ming 100 so'm. Voy dada, shuni olaman. Voy, sekinroq onam kelgan uxlayaptilar. Onadan bosh ekanda, ha? Yashamayli ekanda. To'roningdan qo'y yag'la, soat 3 bo'lyapti, nahorga oshga ulgurmaymiz. O'zi 2 da uxladik-ku dada. Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi, bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Qizing turdimi? Ha, 2 da salonga ketdi. 8 da qaytadi. Yo'nbayo 8 gacha bo'yanar ekanmi? Qulog'imni sochim bilan bekitib yurganman-da, bugun to'yim, endi nima qilaman? Xavotirlanmang, Salim. Men professional bo'lib ketganman. Qulog'ingizni super kola bilan yopishtirib qo'yamiz. Hamma shu striylar chayxonachi bo'lgan. Aytda chollarga osh kirganda qoshiq kirmagan. Tezlash qo'y yag'la. Ha, dadasi chaqirdingizmi? Men senga necha marta aytganman, ukangni skladga qo'ymaylik deb. Etta bilan ichib olibdi. To'la qulluq bo'lsin. Rahmat. Men qara to'yni ish uchdi endi. Anchaga tushdi, ana mebel bilan kiyim-kechakka ancha ketib qoldi. 30 ta qog'oz ketdi. Voy, namuncha arzonroqqa bitirsa bo'lardi-yu. Qanaqa qilib? Mana mumkin degan ilova bor. Play Market yoki App Store'dan skachasi qilib olasan. Bundan-chi bilasanmi, katta skidga bo'lgan bo'lsa, hammasini ko'rsatadi. Hey, kiyim-kechak deysanmi, mebel deysanmi, bitovoy texnika deysanmi, katta nima maqsadga skidga bo'lgan bo'lsa, hammasini ko'rsatadi, tushundingmi? To'yni ham arzonga bitardi. Qo'shnim bo'lib turib, to'y kuni aytasanmi? Qo'yag'i? Sendaqa qo'shnim. Amin. Avullama. Borgan joyingda toshdek qol qizim. Qo'shganing bilan qo'sha qariga. Nima bo'ldi? Super klip qo'yib bordim.
Muhammadali Mahmudovning post va stories narxlari qancha ekanini bilmoqchi bo'lsangiz, yurakchani qizartirib qo'ying. Ana yerdan mehmonlar kelishdi. Sizni elga tanitgan top 3 ta kontentingiz. Biz o'zbeklar replarimiz. Xo'p, rais buva. Mahallani obodonchiligiga qarash qo'yyag'lar. Bezbetku. Karantinda ishsiz qoldim va shu natijaga erishdim. Zarar ko'randi. Oz bola yangi so'z o'rganadi. Somsaxonaga sous qilaman. Big'illataman. Nega aynan Instagram? Internet rivojlanib ketgani uchun biz ham shu sohada o'zimizni harakatlarimizni qilyapmiz. Hech jahonda ham ayol kishi qurrayotami? Post va stories narxingiz qancha ekanligini bilmoqchimiz. 2000 post, stories 700. Rostmi, hammasi tug'ma. Siz bu narxga reklama bergan bo'larmidingiz? Ha bo'lsa ha, yo'q bo'lsa yo'q. Sizga esa omad tilaymiz. Joningiz sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat kattakon.